Obunachilar, yana meni Abjalni, mana ko'plar mana kommentariyada yozyapti, Abjalga mashinalarni qo'lingizdan kelgancha обзор lar qiling deyapti. Mana 2020 механик коробка, mana Cobaltimiz bor. Bosh to'lov 15, 13, 14 million so'm pul olib kelsalar, qonun nomlaringizga o'tkazib beramiz. Undan keyingisi 23, mana Kobzamiz bor. Mana avtomat коробка, 15 million so'mga hamma xarajat ichida mashinamizni minib ketasizlar. Undan keyin 19 Cobaltlarimiz bor. Mana qonun наворот qilingan mashinamiz. Medlaring qilingan hamma narsasi, mana farma, stop, полный наворот bo'lgan, тонировка gacha bor. Bu mashinamiz ham tan narxini 120 million so'm pul qilib beramiz. Undan keyingisi 2022 yil avtomat коробка Nexia 3imiz bor. Bu mashinamizni ham bosh to'lovi yo'q, hurmatli obunachilar, hech qayerda bunaqa narxlar topilmaydi. 7 million so'mga hamma xarajat ichida полный наворот qilingan 2022 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3imizni minib ketasizlar mana. Rul, pul, полный наворот qilingan. 7 million so'm bosh to'lov evazi. Mana bular 4-5 million so'm olib kelsangiz, mana hamma xarajat ichida полный nomlaringizga o'tkazib beramiz. 2020 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3imiz. Mana Damaslarimiz bor. Bosh to'lov 3 million so'm. Faqat shu 6 soatda garovga ishlatasizlar, nomerlar bizni hisobimizda. Mana hurmatli obunachilarimiz. Mana Damaslarimiz ham bor, 3 million, 4 million so'mga bosh to'lovlari. Mashinalarimiz, hurmatli obunachilar, aksiyaga tushib yotdi. Qo'limdan kelgancha обзор larni qilyapman. Mana Damaslarimiz, mana turma-tur Damaslarimiz turibdi. Краска lari toza, bemalol kelingizlar, hurmatli obunachilarimiz. Mashinamiz aksiyaga tushib qo'ygan mana. Механик коробка, mana 24 yil Cobaltlarimiz bor mana. 24 benzinda mana Cobaltlarimiz bor mana aka. Bosh to'lov 20 million so'm, пачка holatda turibdi. Mana Darknon свет, mana aka Cobaltlarimiz bor, avtomat коробка. Mashinamiz 15 million so'mga hamma xarajat ichidan minib ketasiz, yangi holatda turibdi. Mana Gentralarimiz bor, mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, mana 20, 22, 23 mana Gentralar. Nol пробег mana Cobaltlarimiz bor, mana avtomat коробка. 28 million so'm hamma xarajat ichida minib ketasizlar, hurmatli obunachilar. 24 mana пачка turgan mashinalarimiz bor, mana 20 million so'm bosh to'lovlari, 18 millionga minib ketasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, bemalol kelingizlar. Layklarni ayamangizlar, do'stlar. Mana ko'rib turibsizlar. Xohlagan viloyatga chiqarib beramiz. Bosh to'lov borga, bosh to'lov yo'g'iga. Mana pastda qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar.